Assalomu alaykum hurmatli mahalladoshlar, hurmatli yurtdoshlar. Mana biz hozir Yangi Parchayuz Turkiya 661-yo'ldamiz. Mana shu murojaat qilgandik Xovos tuman rahbarlariga, yo'l quruvchi boshqarmasiga. Mana shu yo'limizni mana hozir ta'mirlash ishlari bo'lyapti. Bunga biz katta rahmat aytib qolamiz. Mana shu ro'za Ramazon oyi kuni mana shunday xalqni juda qiynalayotgan vaqtda yo'l ta'mirlash ishlarini olib boryapti. Bunga uchun rahmat aytib qolamiz. Yo'l quruvchi boshqarmasini rahbari Akbar aka, sizga ham katta rahmat. Xovos tumani hokimi Ulug'bek aka, sizga ham katta rahmat.